أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. Bugun sizlarning e'tiboringizga juda ta'sirli bir g'am tashvishni ochuvchi kalit bo'lgan duo berdi haqida havola qilamiz. Har qanday g'am kelganda, u xoh qarzdorlik bo'lsin, xoh kasallik bo'lsin, xoh tuhmatga qolish bo'lsin, xoh qamalib qolish bo'lsin, darhol o'z ta'sirini ko'rsatadi inshaalloh taolo. Bu duo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xos duolari bo'lib, eng og'ir kunda o'qib yuksak maqomlarga va ofiyatga erishganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tillarida joriy bo'lib to'qilgan duo. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ayollari Xadija onamiz hamda amakilari Abu Tolib olamdan o'tganlaridan so'ng Makka mushriklarining bosimlari yana ham oshib ketdi. Endi Muhammadni himoyasi yo'q deya haddan ziyod zulm va zo'ravonlik qila boshladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlaridagi eng og'ir kunlar boshlandi. Sajda qilganlarida muborak boshlariga tuyaning ichak chavoqlarini ag'darishib kalaka qilishardi. Shunday og'ir kunlarning birida u muborak zot Toif xalqini baxt va najotga da'vat qilish niyatida yo'lga chiqdilar. Ot ulovlari bo'lmagani bois, ya olamini islom diniga chaqiraman. Butun olam xalqini iymon va insofga chorlayman. Agar mening bu so'zimni qabul qilib, menga iymon keltirsangiz, ikki dunyo davlatiga ega bo'lursiz, dedilar. Ammo ulardan umid qilarli hech bir so'z chiqmadi. Ulardan biri, o'z qavmi qarindoshlaringga foydasi tegmagan bir ishni bizga keltiribsanda. Ular bu ishdan yaxshilik kutmaganlardan qabul qilmabdilar. Endi biz uni nechun qabul qilaylik, dedi. Ikkinchisi, biz senga iymon keltirsak, bizning yordamimiz bilan ishlaring o'rin topsa, hukumat ishini bizda bo'lishini shart qilurmiz, dedi. Uchinchisi, arablar ichida ne ulug' darajali raislar, katta obro'li boylar turib, kishi topilmagandek Alloh seni payg'ambar qilib yubordimi, dedi. Bu so'zlarni eshitib, payg'ambarimizning umidlari ulardan uzildi. Lekin bu voqeani yashirin tutishlarini, boshqalarga aytmasliklarini ulardan o'tindilar. Chunki u zamonlarda Makka mushriklari bilan Toif mushriklari orasida adovat bor edi. Agar Quraysh mushriklari bu xabarni eshitib qolsalar, ayniqsa bularning oldidan umidlari uzilib qaytganlarini bilsalar edi, ularning adovatlari payg'ambarimizga ilgarigidan ham oshib ketar edi. Shuning uchun bu xabarni bu qanday og'ir holat. Shunday qilib qutlug ko'ngillarida nihoyatda bir mustarlik paydo bo'ldi. Juda g'amgin bo'ldilar. Shu og'ir soniyalarda qalblaridan bir duo otilib chiqdi. Keyinchalik bu duoni mashhur hadis kitoblarida Toif duosi ham deya nomladilar. Duo budur. Allohumma ilayka ashku nuri wajhika allazi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirati min an yanzila bi ghadabuka aw yahilla alayya sakhatuka lakal utba hatta tarda la hawla wala quwwata illa bik. Ma'nosi, uni og'ir tutmasman, ammo ofiyat ato qilsang, men uchun kengchilikroqdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Nahla degan joyga kelganlarida Jabroil alayhissalom bir farishta bilan kelib, "Ey Muhammad, Alloh taolo bizni sening farmoningga buyurdi. Sening buyrug'ing bilan ish." Rasulullohdan bu javobni eshitganlardan so'ng Jabroil alayhissalom dedi: "Ey Muhammad, seni Alloh taolo Qur'oni Karimda Raufur Rahim deb atamish edi. Ya'ni rahmdillik, yumshoq ko'ngillik. Endi senda bu sifatlarni borligini ko'rdik. Allohning chin suygan habibi ekansan. U ham yuksalib ko'tariladi va mangu yuksaklikka qovushadi inshaalloh taolo." Shu duodan so'ng Me'roj berilgani uchun bu duo Me'roj kechasi o'qilsa ajoyib bir ta'sirli bo'lishi ulamolar tomonidan ta'kidlangan.
Yana aytadilarki, kim og'ir musibatga duchor bo'lib qolsa, bu duoni vazifa qilib o'qisa, tezdan najotga erishadi. Faqat ixlos va muhabbat bilan o'qishi lozim bo'ladi. Biz bu duoni sehr balosiga duchor bo'lgan do'stlarimizga ilindik. Marhamat Rasululloh sollallohu alayhi va sallam tillari bilan berilgan bu muborak duodan o'z nasibangizni oling. Har qanday qiyinchilik uchun niyat qilib o'qiyvering. Endi agar g'am kelishini kutib o'tirmay, ertalab va kech o'qiydigan bird vazifalaringizga qo'shib olib, muntazam o'qib yursangiz, doimiy xotirjamlik ichida bo'lasiz. Inshaallohu ta'ala. Bu duoni ertalab 3 marta, kech 3 marta o'qish vazifasiga aylantirilsa, ta'siri tez bo'ladi. Inshaallohu ta'ala.